Keyingi masalamizning shartida ushbu tengizligimiz nechta butun yechimga ega deb savol berilgan. Avvalambor bu masala tushgan paytda odamning xayoliga keladigan birinchi g'oya bo'lishi mumkinki, yuqoridagi moduldagisi ikki xil holatda ochib chiqish, ya'ni bir marta ikkisi noldan katta, bir marta ikkisi noldan kichik deb ochib chiqishdir. Lekin buni o'quvchilar bir boshqa bir yaxshiroq varianti bor. Yaxshiroq varianti bor. Xo'p, bu nima desa, e'tibor beramiz mahrajga. Mahraj o'quvchilar bu x kvadrat minus 6x plus 9, ya'ni x minus 3 ning qavs kvadrati. X minus 3 kvadrat o'quvchilar har doim 0 dan katta, ya'ni x har qanaqa qiymatida 0 dan katta yoki teng o'zi aslida, lekin 0 ga teng bo'lmasligi kerak. Ya'ni o'sha tenglikimizni mana umuman ana shu tenglikimizning yechimi x teng emas 3 bo'ladi. Ya'ni x 3 bo'lmasa bo'ldi o'quvchilar mahrajda. Tushunaylik-a? Bo'ldi. Faqat mahraj tashlab yuboraveramiz. X kvadrat minus 7 ta modulda x plus 10 kichik 0 dan. Modulda x'i agar men a deb belgilab oladigan bo'lsam, a kvadrat minus 7 ta a plus 10 kichik 0 dan bo'ladi o'quvchilar. Bu a minus 2 kere a minus 5 bo'ladi. Sonraroq chizamiz. 5 2 musbat manfiy musbat. Demak, bu 2 dan katta bo'ladi a, kichik bo'ladi 5 dan. Endi qaranglar, o'rniga qo'yamiz. 2 dan katta a, kichik 5 dan. Tushunarli-a? O'rniga qo'yadigan bo'lsak, 2 dan katta modulda x, buni yechim o'quvchilar minus 2 dan katta x kichik 2 dan. Yo'q, xato qildim. Bunda x'imiz katta 2 dan, x'imiz kichik minus 2 dan. Keyingisi mana bu modulda x kichik 5 dan. Buni yechimi minus 5 dan katta x kichik 5 dan. Ana endi bular hammasidan umumiy javob olishimiz kerak. Xo'sh. Eng kattasi 5, keyin 3 ga teng bo'lmasligi kerak. 2 bor, minus 2 bor, minus 5 bor. X minus 2 dan katta, 2 dan katta, minus 2 dan kichik. Hamda minus 5 u 5 oralig'ida. Mana. Demak, bizada ikkita oraliq bo'ladi. Mana bitta oraliq, mana ikkinchi oraliq bo'ladi. Bizga shu oraliqlardagi butun yechimlar kerak bo'ldi. Minus 5 va minus 2 oralig'idagi butun yechim ayni paytda bizada minus 4 bilan minus 3. 2 va 3 5 oralig'idagi, mana 2 va 5 oralig'idagi butun yechim faqatgina 4 ning o'zi o'quvchilar. 3 ham bo'lishi mumkin edi, lekin 3 mahraj manfiy 0 qilib qo'yadi. Shuning uchun 3 ni olmaymiz. Demak, bizning masalamizda jami bo'lib 3 ta butun yechimi bor ekan o'quvchilar.